Assalomu alaykum, aziz, hurmatli yana bir bora shu muxlislarimiz. Mana shu ko'rib, tomosha qilib, like bosib, подписка bosib turgan aziz muxlislarimizga yana bir bora assalomu alaykum. Bugun, azizlar, eng bir yaxshi kun. Hurmatli ayollarimizni, munis onajonlarimizni shunday ajoyib bayrami butun ayollarimiza, O'zbekistonimizni barcha turli tumanida yurgan, o'ynab kulib yurgan, farzandlarga bosh bo'lgan hurmatli onajonlarimizni ana shu bayram bilan samimiy muborakbod qilamiz. Xudoyim umrlari uzoq bo'lsin onajonlarimizni, ayollarimizni, umr yo'ldoshlarimizni, singillarimizni, qizlarimizni, farzandlarimizni. Har bir insonni mana shunday yaxshi kunlarga yetkazsin. Shu bayramlarni ko'p ko'pini ko'rish har bir insonga nasib qilsin. Ina ro'za, Ramazon oylarida siz azizlar bilan diydor ko'rishib turibmiz. Albatta, yetkazganına behisob shukur. Ro'za, Ramazon oylari har bir xonadona muborakbod bo'lsin. Yana bir bora ayollarimiz, opa singillarimiz, onajonlarimiz, sizlarni ina shunday ajoyib bayram bilan samimiy muborakbod qilamiz. 8 mart xalqaro xotin qizlar, ayollar, munis onajonlar bayrami muborakbod bo'lsin. Sog' bo'linglar.